Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xolisa, mana kuz keldi, yig'im-terimlar bo'ldi. Menga tayyor bog' kerak. Xudo xolisa, suvlari ham zo'r bo'lsin degan uchun juda ham qulay lokatsiyada Namangan viloyat Chortoq tumani Baliqliko'l mahalla fuqarolar yig'inida masjidda ozoni menga eshitilib tursin. Masjidga ozonni chaqirib bo'lishi bilan 5-10 minutda yetib boradi degan uchun masjidga ham juda ham yaqin joyda sizlarga 1 gektarlik bog' topib qo'ydik. U bog'imizda 140 tub. Endi yangi kuchga kirgan olmasi bor, 120 ta g'aynalisi bor. G'aynalisi ham yangi kuchga kirgan. Xudo xolisa, bu yerni olasiz, Xudo xolisa 1 yil ichida o'zini o'zi qoplab turib, siz o'zingiz foydaga kirasiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Albatta hozir bog'ni bir boshdan obzor qilib o'tamiz. Bu yerda kapalari, qolaversa, hamma sharoitlari bor. Ko'rib, o'zingiz egalarning pastda nomerini qoldiraman, aloqaga chiqib, narxlarni kelishib olsangiz bo'ladi. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bitta like bosib qo'ysangiz, rahmat. Hamma o'ylaydi, dalam boru to'kim yo'q deb. Bu yerda to'kam kelgan, qolaversa 3 yilgacha o'rnatib qo'yilgan, juda ham zo'r holatda. Endi men tom qismini boshqadan qilish kerak ekan. Mana oyvon qismini, mana ichkarilari yaxshi ekan, mana ko'rib turibsiz. Xudo xolisa kravat olib kelib yoki bo'lmasa bemalol muzdan shabadali esprada maza qilib yotsangiz bo'laveradi. Qolaversa, shoptari deysizmi? Barcha turdagi mevalarimiz qotadi, olma, g'aynalar. Mana shu joyda chegaramiz uziladi. Bu tomon bu yog'i shu krangacha bo'lgan joy. Sizlarniki bo'ladi 1 gektar joy. Pastdan yo'li bor, bemalol katta mashina ham kiradigan, boshqa qiladigan yo'llari bor ekan. Hozir ko'rsatib o'tamiz shularni ham. Hurmatli kuzatuvchilar, mana hattoki qudug'i ham bor ekan bu sotiladigan joyimizda. Suvni ko'rib turibsiz, juda ham zo'r o'tyapti. Bir sutkasiga mana bog' sug'ar bo'lar ekan, 100 mingga yetmagan pul bilan sug'ar bo'ladi deyishyapti. Ko'rib turibsiz, Xudo xolisa o'zingizni qudug'ingiz ham bo'ladi. Undan tashqari oldin 40 gektarga suv bergan katta kran bor ekan. Ana shu hozir 7 gektar yerga taqsimlab, masalan, bir haftada bir kun navbatingiz kelar ekan, bemalol ichaverar ekansiz. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r holatda. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rib turibsiz, olmalarimiz haqiqiy endi haliga kuchga kirgan holatda. Bitta olma, bitta g'aynola qilib ekilgan ekan. Mana o'zingiz guvoh bo'ling. Bir boshdan olib ko'rsatib beryapmiz. Tanasi ham haliga nima deydi? Ba'zi bir olmalarni ko'rsangiz endi dor sepilmaydiganlarni haliga qo'tur bo'lib ketgan, boshqa bo'lib ketgan bo'ladi. Lekin buni tanasi bog' ekan. Mana ko'rib turibsiz, olma bog' ekan bu. Bitta g'aynola, bitta olma. Qulayligi ham zo'r ekan. Mana olmalarimizni tanasi. Hop, bu yoqda g'aynalar. Xudo xolisa, bu yil egalar bilan kelishib turib qanchadir narxga olsangiz, Xudo xolisa, kelasi yilga Alloh nasib qilsa, bu yil mana olma narxini ko'rdingiz, yaxshi bo'ldi. Kelasi yilga 1 yil ichida Xudo xolisa o'zini o'zi qoplaydi olgan pulinglarni. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yoqda hamma sharoitlari bor joy ekan mana. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsiz, olmalarimiz juda ham tavida eng qizig'i, mana hador bo'lib chiqsangiz, usta olma ham turib maza qilib yetib ketasiz. Inshaalloh. Yangi tavida turibdi. Bemalol ko'rib, gaplashib olsangiz bo'laveradi. Hammaga Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar.